o'zim hech ham o'ylamasdim, то, что yaqin orada Indiyaga borish kerakligini, qanaqadir необходимость paydo bo'lishini, lekin действительно shunaqa необходимость paydo bo'ldi. Balki bu kimdirga foydali bo'lib qolishi mumkin. Xullas, o'tgan yili oyog'imda bezda boshlangandi. Yurganimda ozgina noyishi, og'riq bor edi, keyin kechki paytga borib kuchayib borardi. Sentyabr oylarida og'riq kuchayishni boshlagan, keyin o'zi tepa o'sha taz oblastida og'riganda, keyin anaqa tiziga tushishni boshlagandi. O'shanda birinchi marta doktorga borganman. Doktorga borib, konsultatsiya olib, menga lechение yozib bergandi. Kapelnitsa, ukol, anaqa keyin birpas turib yana keyin fizioterapiya. U bunchalik foydali bo'lmagandi. Og'riq bir ozgina kamaygan bo'lsa ham, keyin yana bir o'tib qaytib kelaveradi. O'zi вообще o'tgan yili imенно oxiri juda qiyin bo'ldi. Imенно mana shu bolezni har xil nima deydi, viruslar juda ko'p mana shu narsa bo'ldi. Menda где-то noyabrda men полностью kasal edim. Uni ustiga oyog'im bilan bo'lgan muammo hech qayerga ketmagandi. Bitta doktor bilan gaplashib, keyin на всякий случай parallelni boshqa doktor bilan ham maslahatlashganman. Keyin yana bir uchinchi doktor. O'zi вообще почти bormagan joyim ham qolmadi. Men частныйga ham borgandim, o'zimizning poliklinikaga ham, keyin государственный qaysidir katta больницаlarga ham. No diagnozni olishimga o'zi rostikasam nimaligini diagnoz olishimga где-то 1,5 yil ketdi. Chunki hamma o'sha borayotgan, maslahatlashayotgan travmatologlardan bittasi chiqdi, который menga aytdi, на всякий случай revmatologga o'zi ko'rsatib keling dedi, для себя dedi. Хорошо dedim, revmatologga bordim. U menga bir nechta analizlarni yozib berdi, yana o'sha MRT, MSKT hammasini qilib chiqqandim. Revmatologga hech yo'q. Endi onkologga borib ko'ring dedi. Okey. Keyin onkologga bordim. Birinchi marta o'sha onkologga borganda o'sha menga diagnozni aytishdi, который совпадает. Совпадает с чем? Parallelni o'shan bilan uydagilar o'sha boshqa doktorlar bilan surishtirishni boshlaganda, chunki bir necha oy o'tgan, hech narsa yordam bermadi, og'riqlar ketmayapti. Men anaqa oddiy prosta uxlash uchun обезболивающий ichib uxlardim, chunki по-другому uxlamasdim. Og'riq unaqa ostre emasdi, yana uni такой noyishi bo'ladi, tinch bermaydigan shunaqa og'riq edi. Keyin uydagilar Hindistondagi, Turkiyadagi doktorlarni surishtirishni boshladi. Ularga meni analizlarimni, keyin o'sha MRT snimelkalarni jo'natishni boshladi. Почти har bitta jo'natgan doktorimiz o'sha именно зарубежный специалистlardan o'sha hammasi bitta diagnoz etdi. Shunaqangi osteoma deyiladigan narsa bor ekan. U shunaqa suyakni o'pqili. U strashniy qanaqadir zakачественный narsa emas, u доброкачественный o'pqil ekan, lekin o'sha mana shunaqa aytganimdek yashashga mishat qiladigan noyishi bo'lib, постоянно воспаление, постоянно qanaqadir og'riq вызывать qilaverar ekanda shunaqa. Keyin o'zimizani diagnoz olgan doktorlardan, который bizga birinchi bo'lib to'g'ri diagnoz aytgan doktorlardan surishtirganimda nima qilish kerakligini o'ylaydi. Olib tashlash kerak uni boshqa yo'li yo'q. Olib tashlashga ham klassический xirurgiический operatsiya qilsa bo'ladi, o'sha nadrezlarni qilib. No, u ozgina такой болезненный operatsiya, bunga ancha vaqt ketadi и menga nimagadir 100% garantiya berishmaganda, что hammasi yaxshi o'tishini, anaqa aytishgan, то что qiyin anaqa operatsiya, chunki joylashgani qiyin emasdir operatsiya, no, именно joylashgani o'sha anaqani o'pqilni sal noqulay joyi edi. Keyin men bildimki, что оказывается bunaqa xirurgiический operatsiyadan tashqari yana yangicha variant operatsiya bor ekan. U nima deyiladi, radiochastotный abляция deyilgan anaqa ekan. То есть o'ta nadrez qilmas ekan. Именно o'sha o'pqil qattiq bo'ladigan bo'lsa, трубочкаga o'xshagan narsa, такой katta ukol bilan o'xshagan narsa bilan shunaqa kirar ekanda, именно kerak joyidagina o'sha o'pqilni olib tashlar ekan. U menga болезненный narsa ancha tez, nima deydi, recovery tezroq bo'ladi. Bir kunda больницаdan chiqib ketar ekansiz. Lekin bizda O'zbekistonda unaqa narsa qilishmas ekan. Eng yaqin mamlakatlar, где по ценовой сегменту и по качеству u Hindiston bilan Turkiya bo'lyapti. Ikkalasini ham surishtirdim. В итоге Hindistonni tanladim, потому что Turkiyada xuddi o'sha narsa 3 barobar qimmat, ancha katta raznica berdi. Endi Hindistonda u ham qimmat, но более-менее премиум edi, o'shanga o'sha yerga borgandim. И, конечно же, o'tga birinchi marta borganda u прям kulturniy shok bo'lgan, yaxshigina. Juda хаотичный, juda kontrastный, hamma narsa из крайности в крайность. O'zim eshitgandim, что Hindiston to'g'risida shunaqa deyishgan. Strana крайности edi. Endi просто eshitgandim, unchalik vdumываться qilmasdim. Nima означать qiladi shu narsa? Masalan, yo'llarda yurishlar juda хаотичный. Men o'zi biz Toshkentda yurganda biz bir xil so'kib yuramiz, bizning haydovchilarni, o'tdagi haydovchilar ular вообще boshqa level. Juda bir-biriga taqab yurib, distansiya degan narsa yo'q, pоворотник degan narsani ishlatishni ko'rmagandim umuman. Nimagadir, lekin bitta ham avariya ko'rmadim. Вот в этом anaqa
Fishka juda xaotichni haydashadi, ko'cha движениеda birorta avariya ko'rmadim ekan. Lekin bir-biriga taqab, постоянно signal berib, yo'llar постоянно шумный. Mana shunaqa kontrast hamma joyda uchraydi. Misol uchun klinika, biz borgan klinika o'zi yaxshi, toza, zo'r joy. O'tda yurgan odam kontingentlar, o'sha местный odamlar ham bor. Sentral Aziyadan juda ko'p odam kelishadi, Afrikadan ko'p ko'rdim. Klinika toza, hammasi zo'r, lekin u klinikadan chiqib, bir 500 metr nariroq yursangiz, u вообще уже boshqacha kartina. Keyin yana bir 2 kilometr yurib, qaysidir торговый sektorga kirsangiz, o'tda o'sha вообще boshqa odamlar, boshqa kontingent. Короче, tashqaridan olmadim. Yakkansida To'yskiy rayonlardan keldik. Sentrda, короче, biz turgan joy такой taksida окраинlarda. Bizda xos mana bunaqa joyimiz, который YouTube'da videoda ko'rgan joylarga o'xshaydi, который mana shunaqa kontrast juda ko'p uchradi. Ovqatlarga keladigan bo'lsak, bizga buni aytishganda, то, что Hindistondagi ovqatni sizga yeyishga qiyin bo'ladi deb. Действительно, непривычно, o'rganishga juda qiyin bo'ldi, chunki u yerda eng asosiy sababidan biri to, что почти hamma narsa achchiq. Achchiq emas, not spicy desangiz ham achchig'ini olib kelib beradi, chunki ularni not spicy, u bizani nima deydi, very spicydan sal anaqaroq даже больше. Xullas, o'tga lecheniyaga kelgandan keyin bir qanchadir kun qolishimiz kerak edi. Bo'sh kunlarimiz ham bo'lgan. Раз ush biz Indiyaga уже keldik, endi bir chiroyli qanaqadir достопримечательность o'sha shaharda bor zo'r joylarni borib ziyoratdan qilib keldik. Keyin operatsiya bo'ldi. Operatsiyadan keyin ertasi kuni sразу chiqarib yuborishdi, выписка qilishdi. Keyin 1-2 kun otelda turib, hech qayerga chiqmasdan odam ozgina zerikdi. Keyin bir anaqa xayolimga keldi, to, что biz Indiyadamiz. Bro. Вот первая ворота, которые мы использовали, да, это ворота Дильяваши, Дильямеси, туристы. Там мы видели много. Это ворота Дильяваши, Дильяви. Раньше, когда у нас был ваш президент, Ислам Каримов, кто умер, мы его оттуда послали. Это ворота самая главная ворота. Taj Mahal joylashgan shahar, Agra degan shaharda joylashgan. Bu yerda bir 2 soat, 3 soatlik yo'l ekan. Rasul shotga kelganga yarasha bir ko'rib ketish kerak dedim. Va vashi onam bilan borgandik. Mazza qilib borib, ko'rib ziyorat qilib keldik. У joylar обязательно стоящий. Taj Mahal o'zi вообще o'sha один из 7 чудес света-ga kirilar ekan. Agar mabodo o'sha yerga boradigan bo'lsanglar, обязательно стоит посетить. Shuning uchun shunaqa gap, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Sog'liq u birinchi darajada. O'zi men endi agar noto'g'ri tushunganlar bo'lsa, в целом bizani doktorlarni yoki o'sha vrachlarimizni kamsitish qanaqadir maqsadim yo'q edi. No, lekin bor gap, to, что bir necha oy ketdi, почти yarim yil ketdi, чтобы men to'g'ri diagnoz shu yerda olishimga. O'tda bo'lsa, bir kunda bitib ketdi. Endi biz shunaqa momentlar bor, nima deydi, Indiya ham o'zi такой неоднозначный mamlakat. O'zini o'sha plus-minus taraflari juda ko'p. No, plus tarafi to, что meditsinasi haqiqatan juda zo'r rivojlangan, o'tdagi specialistlar juda kuchli. To'g'risini aytsam, bunaqa tez bitib ketadigan ish deb o'ylamagandim, chunki men ancha vaqtdan beri qiynalib yurgandim bu yerda. O'tda ular uchun yerunda narsa, chunki menikidan ancha jiddiyroq bir qanaqadir сложный operatsiyalarni qilib yuradigan odamlar ham kelishyapti. Ну, xullas, shu mana shunaqa tajriba. Agar mabodo kimdirga foydali bo'lib qoladigan bo'lsa, xursand bo'laman. Agar men o'zim o'sha narsani bilganimda, voqliroq o'sha narsani qilib, bu yerda qiynalib, просто так shuncha pul kerak emas terapiya, kapinitsa ukollarga ketkazib o'tirmasdim. Xudo xolasiga hammasi endi orqada. Xullas, hozir hammasi yaxshi. O'zim ham o'sha kutotgandim, mana shu hamma periodlar o'tsin deb, чтобы oxirida mana shu videoni yozib, agar kimdirga foydali bo'lib qoladigan bo'lsa, mana shu narsani aytib berishga. Agar mabodo kimdirga kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, nomerini tashlab qo'yaman. O'sha yerda o'zimizning местный сопровождающий bo'lgan, Hindistonlik. O'sha odam bizga juda yaxshi yordam berdi. O'zi Hindistonda ingliz tilini
ko'proq bilishadi deb o'ylagandim. No, o'zi вообще bilishadi, вот именно o'qigan spetsialistlar, doktorlar. No, oddiy ishchilar yoki misol uchun bir некоторые medsestrlar yoki elementarniy ko'chadagi taksistlar yoki anaqalar ular ingliz tilini yaxshi bilmas ekan, o'shaning uchun ular bilan или Google Translate bilan suhbatlashasiz, или уже doktorga kelgandan keyin o'sha brat Hanif degan odam sizni o'rningizga mana shunaqa o'chirtlarni zanimat qilib, hammasini o'tashgan qilib, probivatsiya qilib yuradigan odam. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.